Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Shotlandiyaning Kiliaren qishlog'ida yashovchi erkak Loch Ness ko'li maxluqining quruqlikda sayr qilayotgan navbatdagi rasmini suratga oldi. Jimmy Wright ismli erkak Crow Hillda iti bilan sayr qilib yurganda maxluqni suratga olishga muvaffaq bo'lgan. Maxluq menga dinozavrni eslatdi. U juda g'ayrioddiy edi, deb suratga izoh berdi Jimmy Wright. U mazkur suratni Facebook ijtimoiy tarmog'idagi sahifasiga joylashtirdi. Surat foydalanuvchilar orasida mashhur bo'ldi. Ayni paytda mahalliy aholi maxluqqa eng yaxshi nom tanlash bo'yicha tanlov e'lon qildi. Dasturimiz yoqgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.